assalomu alaykum yurtdoshlar yaxshimisizlar mana bugungi yangi videoyimiz telefonda video videomontaj uchun judayam kerak bo'ladigan dastur haqida ya'ni uni pro versiyasini skachат qilish va o'rnatish haqida boradi obloskada ko'rganingizdek bu dasturni nomi kinomaster pro dasturi Kinemaster dasturi mm, telefonda video montaj qilish uchun eng zo'r top 5 beshta dastur bo'lsa o'shaning birinchi pog'onasida turadigan dastur buni play marketdan to'qson megabaytga skachat qilishinglar mumkin lekin ko'p asosiy yaxshi funksiyalari premium ya'ni pro versiyasida bo'ladi pro versiyasi pullik sizlarga hozir o'shani qirq megabaytga siqilgan zip faylni qanaqa qilib ustavka qilishni o'rgataman mana ushbu KineMaster dasturimiz albatta pro versiyasi birinchi navbatda do'stlar buni fayln zipfies ochish uchun bizarga mana bu zarchiver degan dastur kerak bo'ladi bu dastur bilan dasturni ham KineMasterni ham Zarchiver ikkalasini ham telegram kanalimdan topasizlar telegram kanalimni mana shu videoni pastiga kirsanglar ссылка qilib yozib qo'yaman yoki лuбboy telegramdan kirib kuchukcha ikrom halimov deb yozsanglar chiqai sizlarga telegramdan telegram kanalimga yuklagan paytim mana bunaqa ko'rinishda chiqib turadi mana shunaqa qirq megabaytlik fayl bo'lib chiqib turadi o'shani ustiga bossa sizlar bossasizlardan keyingi bo'ldigan ishlar bu yerda mana bosamiz bu yerda ikkita fayl chiqdi bittasi apk fayl ikkinchisi dos x apk fayl bunisi um, hujjati o'sha tegish um, kimga tegishli ekani apkni ustiga bosamiz bu yerda otkritь tugmachasini bosamiz ochish albatta parol so'raydi buni parollaganman mana shu yerga juda um, ahamiyat berasizlar parolni yozishda işte. katta harf bilan katta harf qilib olamiz klaviaturamizni ikinemaster tak chiziq ikrom tak chiziq xalimov ok tugmachasini bosamiz распаковка bo'lyapti biroz kutib turamiz paket o'rnatish vositasi bu ilova uchun yangilanish o'rnatilsinmi mavjud axborotlaringiz o'chib ketmaydi bu kinemaster telefonida bo'lgani uchun o'shanaqa chiqyapti sizlarda unaqa chiqmaydi xo'p yana bir narsani yodinglardan ko'tarmanglar bu kinomaster proni ustonka qilishdan oldin o'zilardagi eski ya'ni play marketdan skechet qilgan kinomasterni oddiy versiyasini удалить qilib tashlash kerak bo'ladi shunaqa qilib uстамkа qilasizlar keyin videolarni montaj qilaverasizlar videoyimiz foydali bo'ldi deb hisoblasanglar layk like tugmachasini bosib qo'ying kanalimizda endigina mehmon bo'lib tursangiz подписаться va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying sizlar bilan ikrom halimov bo'ldi keyingi videoymizgacha omon bo'ling